Tinchlikmi? Sirojni chaqirtiribsan? Pulim bo'lmasa bir tiyin ekanman-da. Bankrot bo'lsam sanga kerak emas ekanman. Tushunmadim. Nimaga unaqa deyapsan? Ozgina yig'lab siqilsang qo'yga o'xshab sanga pul berar ekanman. Lox ekanman. Ey, tushuntir bundoq. Nima bo'lyapti? Sani yaqin og'aynim dedi. Ishsiz yurganingda ish berdim. Ne orqadan gapirib yuribsan? It. Qachon kimga nima debman? Temur. Killer. Tan olasanmi yo'qmi? O'rtoq, man Itga qancha mehr berma, baribir itligicha qoladi. Yo'qol. O'rtoq, Yo'qol dedim. Ko'rdingmi o'rtoq, endi his qildingmi? Endi qoldi-yu. Uni ortingdan chanal yuribdi bu. Agarchi tan olmaganda bo'yniga shunday qo'yib berardim. Rahmat senga. Nimaga rahmat deysan o'rtoq, do'stmiz u axir. Endi yo'qol. Tushunmadim. Yo'qol dedim. O'rtoq, axir man seni o'ylab. Ey. Birovdan aybini ochib, o'zini yaxshi ko'rsatish iflos ishi. To'g'ri. Sen uni aybini ochding hozir. Lekin asl basharangni ham ochding. Крыса, yo'qol endi. Tez harakat qil, hozir bir narsa qilib qo'yaman.